Assalomu alaykum, Mototalks kanali obunachilari. Hozirda, ya'ni xonadonga ishlatadigan karcherlarni, ya'ni мойка larga ham ishlatsa bo'ladigan variantlarni ham ko'rsataman. Super narxlarda, narxlarni juda ham скидка ga tushirganmiz. Narx-navolar bilan tanishib o'taman. Videomiz yoqsa, ya'ni layk, подписаться ni bosib qo'ysangiz, boshqa odamlarga ham tarqaladi va arzon narxlarda sifati zo'r bo'lgan karcherlarni ko'rsatamiz. Qani, boshladik. Sifati zo'r bo'lgan karcherlarimizdan kelgan, ya'ni Turkiyani brendiga tegishli, juda ham yaxshi, Mastek brendiga tegishli. Buni komplektda пена бачок larigacha bor, ya'ni профессиональный hisoblanadi. Sifati juda ham bomba chiqadi, narxi lekin juda ham arzon narxda qo'yganmiz. Bu karcherlarni 1,5 million so'm sotardik. Hozirgi kunga kelib buni narxini super narxi, ya'ni super chegirma narxiga tushirsak ham bo'ladi desak ham bo'ladi. Buni narxini 950 ming so'mdan kelib Mototos do'konidan xarid qilishingiz mumkin. Faqat sonlari chegaralangan, to'g'risi, ulgurib qolamiz. Xohlaganlar uchun, undan ham kattarog'ini so'raganlar uchun mana bahaybatrog'i ham bor, ya'ni Bioti brendiga tegishli. Bu ham, ya'ni buni barini aytmadik, buni bari 150 bar uradi mana. O'zida ham yozilgan, parametrini ham yozib ko'rsatamiz mana. 1800 vatlik, ya'ni 150 bargacha uradigan mana karcher mana shu bo'ladi. Sifati juda ham yaxshi. Komplektda mana bunaqa uzun pistoletlari, mana shunaqa uzun pistoletlari, пена бачок lari hammasi komplektda bo'ladi. Bioti brendini ham narxini tanishtiramiz. Buni ham narxini 1,5 million sotayotgandik. Hozirgi kunga kelib narxini 1 million 400 ming so'mga tushirganmiz. Endi o'sha 2,5 million so'mlik sifati zo'r bo'lgan karcherni ham ko'rsatamiz. Bu ham Turkiyani brendiga tegishli Mastek brend. Ya'ni bu 160 bar toza uradigan karcherlarimizdan biri. Shlankalari oddiy, mana bunaqa yig'ib qo'yiladigan bo'ladi. Mana qiynalmaysiz. Oddiy yoyib bemalol ishlatasiz, yana joyiga yig'ib qo'ysangiz ham bo'ladi. Mana bunaqa dastalari ham bor. Bu ham xuddi shunaqa uzun pistoletlari, профессиональный пена бачок lari o'zida bo'ladi. Bari ham xuddi shu aytgandek, mana yozib qo'yibdi. 160 bar uradigan sifati zo'r karcherni, ya'ni 2,5 million sotiladiganda super chegirma narxida, ishoningizlar, bunaqa narx yo'q. 1 million 600 ming so'mga xarid qilishingiz mumkin. Mana shu bahaybat karcherni xohlaganlar uchun mana 165 barligini ham ko'rsatamiz. Buni vati 2100 vat, boya ko'rsatganimiz 1900 bar edi, vat edi. Bunisi 2100 vatlik, ya'ni 165 bar uradigan, xuddi shu профессиональный пена бачок lari bor, pistoletlari uzun bo'ladi. Ya'ni mana bunisi ham olib yurishga, mana tushirib ko'tarsangiz ham bo'ladi. Mana videoda ham ko'rsataman. Tushirib ko'tarsangiz ham bo'ladi. Knopkachalari bor. 165 barlik, 2100 vatlik. Buni xuddi shunaqa super chegirma narxida 2 million 800 ming so'mgacha sotilgan, ya'ni Turkiyani brendiga tegishli bahaybat karcherimizni xonadonga ham ishlatsangiz bo'ladigan varianti zo'rini 1 million 800 ming so'mdan kelib mana shu bahaybat karcherimizni xarid qilishingiz mumkin. Endi мойка larga ham ishlatsa bo'ladi degan karcherimiz ham bor. Ya'ni bu профессиональный karcher hisoblanadi. Juda ham og'ir. Bu 3500 vatligi. Ya'ni 225 давление urib beradi. Mana 225 давление urib beradi. 240 давление ekan. 240 давление gacha urib beradi. Профессиональный пена бачок i bor. Bu shlankalari тросовый bo'ladi. Bu ham xuddi shu yig'ib qo'yilsa ham bo'ladi. Buni насадка si almashadi. Pistoletlari uzun bo'ladi. Bu karcherimizni 4,5 million sotayotgandik. Hozirgi kunda kelib shu chegirma narxida 3 million 350 ming so'mdan bahaybatini, мойка ga ham ishlatsa bo'ladigan variantini xarid qilishingiz mumkin. Juda ham arzon narxda chegirmalarga tushirganmiz. O'zbekiston bo'yicha доставка xizmatlarimiz bor. 12 ta viloyatga доставка xizmatimizni ham qilib beramiz. Manzilimizni so'raganlarga videoni oxirigacha manzillarimizni ham ko'rsatib o'tib beramiz. So'raganlarga Toshkent shahrida joylashgan, ya'ni Sobir Rahimov Do'mrobod, ya'ni Sobir Rahimov metrodan chiqqanimizda Do'mrobod bozori bor. Qarama-qarshi tarafida Mototols do'konimiz. Telefon raqamlarimiz 99lik 576 37 37, 95lik 816 94 94.